Qora qopqon degani bor, eshitganmiz, братан? Ha, qopqonni bilaman, sichqon tutadigan qopqon. Братан, порода u, порода aka. Aka, paypoqlari borda, tumshuqlari kichkinaginada, shunaqa o'ynaydi aka, osmonga chiqib olib shunaqa o'ynaydi, братан. Va poligrafiyani bitirgan ekanda. Братан, yomon qochadi aka. Aka, boshida do'ppiliklari bor. O'zbekmi? Ayo, okajonim, g'irt o'zbek, братан. Nima deyapsiz? Va aka shunaqa o'ynaydi, вообще paygar kaptarda aka. Shundoq tepaga qarasa miyani olib qochadi aka. Miyani bor shunaqa suzdiradi. Va bo'lib qolasiz. Братан. Ha, olib qochadimi? Ha, olib Ha, qochadi, bo'ldi, братан. bo'ldi, Bir bo'ldi. tekisda olib qochadi aka. Deputatlarga o'xshaydi. Братан, nuqtaga uryaptilar bori. Aka. Турецкий kaptarlar bor, aka. Turkiyadan boru, aka, 60 ming dollarga bitta shunaqa kaptar olib keldim. Takla degani boru, eshitganmisiz? Турецкий takla. Yo'q, eshitmagan. Va, dahshat boru. Shunaqa o'ynayapti, endi chiqib olib shunaqa gribat qilib tashlayapti, aka. Вообще mazzani qochirib qo'yadi, братан.